Assalomu alaykum, Behim Agro kanali muxlislari, obunachilari, charchamayapsizlarmi, bayramlarni yaxshi o'tkazdinglarmi? Mana yana sizlar bilan kanalimizda ko'rishib turganimizdan juda ham xursandman. Va'da qilganimdek, xo'sh, mavzularni to'xtatib turamiz. Faqat kommentariyadagi savollarga javob beramiz. Chunki savollaringizning o'zi ko'pi 90% asosan mavzulardan iborat. Kichkina savollarga qisqacha javob berib ketamiz. Mavzu bo'yicha ozgina cho'zilishi mumkin. O'shaning uchun oxirgi nimamizdan boshlaymiz. Mana shu mavzuyimizdan qo'shimcha fitolampalar o'rnatdik degan mavzuyimizdagi o'sha savollardan boshlaymiz inshaalloh va keyingi mavzularga o'tib ketaveramiz. Bahodir Uzagro, Bahodir aka. Assalomu alaykum, juda foydali videolar qo'yyapsiz. Umringizdan baraka toping, Bahodir aka. Assalomu alaykum. Salomat bo'ling aka. Xo'sh. Murodjon Ortiqbayev. Assalomu alaykum, sog'-salomat ishlar bilan charchamay yuribsizmi? Va alaykum assalom, rahmat. Sovuq urgan ko'chatlaringiz o'nglanib ketganidan xursandmiz. Ko'rib turibsizlar, hammasi yangi bayli. Oldingi bayladan asar ham qolmadi. Bu hammasi yangi chiqqan bayli. Bular haqida Xudo xolisi yana aytamiz. Xudo xolisi qiziqarli ko'rsatuvlaringiz davom etadi. Uzr savol uchun shu lampalar bilan boshingizni qotirmay. Lekin Alloh bergan quyosh nuridan foydalansangiz bo'lmaydimi? Chiroyli savol bo'libdi, men buni o'qigan edim. Qisqasi nima deb javob berishni bilmagan edim kommentariyada. Birodarlarimiz ham aytdi, shunaqa savol berishdi deb. Albatta, Alloh bergan ne'matiga, Alloh bergan quyoshiga hech narsa yeta olmaydi. Lekin hozir zamon juda ham jadallashib ketgan. Bu lampali avvallari bunaqa lampali bo'lmagan. Dinoznatovli lampali bo'lgan, unda faqat salat yetishtirish imkoni bo'lgan. Bu hozirgi lampalarda nafaqat salat, balki o'sha rezavor deydimi, qulupni, masalan, boshqalarni rezavor, hattoki sabzavotlarni ham yetishtirish imkoni bor bu lampalarni. Men aytib o'tganman, bodring, pomidor, bulg'or qalampirni ham hattoki yetishtirsa bo'ladi, bularni spektrlari bemalol yetib beradi. Boshimizni qotirganimizning sababi avvalgi videolarni ko'rmagan bo'lsangiz kerak, Murodjon Ortiqbayev u videolarda men aytib o'tganman, nimaga bunaqa qilganimizni, quyosh nuridan foydalanmasdan nimaga albatta bu lampalardan foydalanganimizni, bizani rejalarimizni, ustanovkalarimizni bor har xil tashkilotlarga, ofislarga, oilaviy xonadonlarga, boshqalarga o'sha dekor sifatida gul o'rniga qulupni yoki bo'lmasa malina, har xil salatlar boshqa qilib, u ustanovkani hali hozir chizmalarini biz berganmiz, tayyor bo'lganda ko'rsataman. Juda ham chiroyli narsa bo'lgan. Yaqin kelajakda hamma o'zini oilasida, o'zini uyida, xolisi oshxonasida, dedim, xolisi podvalida, xolisi spalniyida bemalol qo'yib yetishtirishi mumkin bo'ladi. Xuddi shunaqa lampalar o'sha ustanovkalarda mana shunaqa matlarni qo'yib, biz tayyor shu narsalarni tashkil qilib beramiz. Shunaqa narsalarda boshimizni qotirmasak, nima qilamiz? Albatta izlanish kerak, o'rganish kerak. Savolingiz uchun rahmat kattakon. Faqat ilm, Alloh rozi bo'lsin, ko'p kuzatadilar bizani savollari. Assalomu alaykum, bir kunda shu fitolampalar necha kvadrat energiya sarf qiladi? Sarf xarajat daromaddan ko'payib ketmaydimi? Xo'sh. Biz Abel bilan hisoblab chiqqanimizda bir kunda mana boshidan aytaman, demak 24 soat bo'lsa, bu lampalarni biz bir kunda 18 soat yoqar ekanmiz. Chunki 6 soatgina o'chadi. Bu yerda hamma narsa avtomatika qilingan. Xo'p, 18 soat yonib turganda aytgan edim-a, kechqurun soat 12 da o'zi avtomatikki o'chadi, aytishnik qilib berishgan bizga. Ertalab soat 6 da yonadi, demak 6 soat dam oladi. Shunda demak 18 soat bitta lampa yonar ekan. Bizda boshida esingizda bo'lsa, faqat o'rtani o'zi dedi. Hozir mana ikkitali qilib qo'yganmiz ko'betga. Ikki qatorli qilib qo'yganmiz. Mana nariyo tarafimiz 2 metrli lampalar, hammasi 2 metrli, mana mamlarimiz 1 metrli. Biz Abel bilan hisoblab chiqqanimizda mana shu 2 metrli lampalarimiz 1600 vatt. O'sha 18 soat uchun yoqadi. Endi bu yerda mana hisoblab chiqishingiz mumkin 1 2 3 4 ta qator. 4 ta etaj stelaj va 2 qatorli. Bunisi ham xuddi shunaqa, shunga qarab uni hisoblab chiqsangiz bo'ladi. Qisqasi bu lampalar juda ham ko'p energiya sarf qilmaydi.
Ve yani şunisi foydalı ki bu lampalar uzun da sıklığı çıkaradı. Bizim hani iki kat orkı yanımızdan ki kondisyonerlerini umumun uçurt peşedik. Gülüyem sıkıntı vakti için. Uşanın için haz kondisyoner değerli yok. Otkanımızı yok. Keçesi saat 12'de bu lampalar uçken peytedi. Kondisyonerler avtomatik sıkı yanadı. 6'da kondisyoner uçadı. Avtomatik sıkı bu sıkıntı yanadı. Uşanın için bu lan sıklığı hem yetibar vakti. Boshlanishiga albatta xarajat kattaroq bo'ladi, yaxshigina xarajat bo'ladi, chunki asosiy xarajatda mana shu lampalar tashkil qiladi, bu qolganlari unaqa katta xarajat emas. Bir yil, ikki yil bo'lsa, uchinchi yildan bemalol o'zini oqlab ketishi mumkin. Demak, shunda bitta 2 metrli lampamizni 18 soat uchun 1600 vatt, ya'ni 1.6 kilovatt energiya sarf qilyapti. Uni pulini agar domashniy bo'lsa 250 so'm adashmasam, kommersiyaligi 450 so'm bizga to'laymiz. Kanalimizga a'zo bo'lishni unutmanglar. Hammanglarga rahmat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.